Yo'q, Oyijon ish buyurganlar. Yur. Yo'q. Qaror. Yo'q. Nima qilyapsan? Avtobus kutyapman. U qaror dedim. Ish qilyapti. Ko'ylagimni topolmayapman. Shkafing to'la ko'ylak. Shkaf ichigan. Ko'ylagimni haliyam topolmadim. Ana chap tarafingda turibdi. Yo'q, mana. Voy Oyijon, kechiring. Bitta ish buyursa eplab qilolmaydi. Boring xonaga kirib keting. Qo'yaman. Hozir kechiring, Oyijon. Boring mana kechirib so'ramay kirib keting. Bor, kirib ket, voy, kirib ket degandan keyin. Ona, mana shunaqada, men o'zim gaplashib qo'yaman. To'xta, san bilan boradigan joyimiz bor. Xolangni ko'rib kelishimiz kerak. Ko'ylagimni olib chiqay. Ko'ylagingni olib chiqib qo'ygan. Yo'q, men boshqa ko'ylagim. O'zim qo'lim bilan bunday ushlab olib chiqay, aya. Uylanganimga bir hafta bo'ldi, ana ko'ylagimni ushlagim kelyapti. Men ham demni eshitdi, bag'rimga bosyapti ko'ylagim, iltimos. Devona, devona.